Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz jamoatul muslimin, hurmatli otaxonlar, ukalar, sizlarni bugun yana sog'-omon ko'rib turganligimdan Allohga shukronalar aytaman. Alloh azza va jalla hammalarimizni salomat qilsin. Iymonimizni salomat qilsin. Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbati, sadoqatimizni ziyoda qilsin. Rasulimiz alayhi salom bir kuni o'tiruvdilar, hujralarni oldilarda. Jabroil alayhi salom keldilar. Jabroil alayhi salom kelib Peygamberimiz aleyhisselam'a salavat, salam eterken ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Allah sizge salam eytedi. Yekra'uka selam. Ve hazır üyünüzde turgan Hadice bint-i Kuvaylid'e hem mana namımdan salam eytin. Ve Hadice bint-i Kuvaylid'e hem Allah salam eytedi. Azizler, bir tasavvur ingizge keltirip ko'ring bu narsani. Allah Hak Azze ve Celle salam aytib yuborishligini. Bu masalani qanchalik darajada bu muhabbatni bunu kabul qilishlik uchun qancha insonning yuragida bardosh bo'lish kerak. Hozir bir ortamizga agar shu xabar bo'lsa, inson toqati juda qiyin buni ko'tarish. Bu baxtdir. Payg'ambarimiz alayhisalom kirdilar. Hadice onamızı aldılar, kirib ey Hadice dediler, ihtiyatını kılıp ayet yaptılar. Ali'ye bazen adamlar bir yengilikde ayetken de kurtarışları kıyın ki. Hadice, Hazır Cebrail Emin aleyhi salam farişte geldiler ve sizge salam ayetti dedi. Hadice onamız Ali'ye aldılar, aleyhi salam kursam oldular. Bunu arkasından sekin ayet yaptılar da. Yine Cebrail aleyhisselam aytti ki Allah Hak Azze ve Celle hem sizge salam aytib dedi. Hadice onamız yığla vardılar. Yığlap durup indi haliki salamge cevap kaytarış gerek. Assalamu aleyküm dese ve aleyküm assalam deyimiz. Assalamu aleyküm degeni sizge tinçlik bosun degen. Allah'ın salamı bosun, Allah'ın tinçliği bosun. Ha bu cevabını Allah'a kılıp olmayıydı. Allah Hak Azze ve Celle ozu salam. İsimlerden biri salam. Ozu tinçlik verirdi gönzal. Hiç kandaya hafı yok. Kandaya ona cevap kaydı. Hadice anamızı Allah ilham verdi de Hadice anamız bu salam değiştikenlerden ki Allahümme entes selam ve minkes selam ve ileyke yerci'us selam Tebarakta ve ta'alayta ya del celali vel ikram dediler. Mana şunu biz her daim namazdan keyin şu duada kılamız. Her daim kim imamlık követse salam verigenden keyin şu duada kıladı. Mana şu Hadice anamızın cevapları. Bu da gene Allahümme entes selam. Ya Rabbi senin uzun salamsan. Ve minkes selam. Ve salam hem senden. Yani dinçlik hem hoşu salamlik. Barakatı hem senden. Ve ileyke yerci'us selam. Ve hamma salomlar senga qaytadi. Tabarakta ve sen ulug' zotsan. Albatta sen ikromlik ve mukarramlik egasisan. Jalollik egasisan. Jalali ve ikrom. Mana shuni aytib yig'ladilar. Ya'ni bu salomni qanchalik darajada qabul qilinishlik. Endi men buni aytayotganim azizlar, men hozir sizlarga sizga Alloh taolo salom aytadi degan narsani ayta olmayman. Lekin agar toqatingiz ko'tarsa, ko'zingiz yoshlansa, payg'ambarimiz alayhisalom sizga salom aytishligini aytishi mumkin. Qanday qilib? Rasulimiz alayhisalomda hadislari bor ekan. Kim agar menga salom salovat aytsa qasam bilan aytadi. Qasam aytamanki agar kim menga bitta salovat salom aytsa
men albatta unga javob qaytaraman deganlar. Yana bir hadislarda men solla alayya salatan wahida. Kim menga bir marta salavat aitsa, sallallohu alayhi ashara salavat. O'sha bandaga Alloh taolo 10 ta salavat aytadi degan. Ya'ni 10 ta Alloh salavat degani Allohdan bo'lsa rahmat degani. Ya'ni 10 ta Alloh rahmatini yuborar ekan. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Ana shuning uchun azizlar, siz qancha ko'p payg'ambarimiz alayhi salomga salovat va salom aytsangiz, Rasulimiz alayhi salatu vasallamdan shuncha javob qabul qilasiz va Alloh haqqo azza va jalladan mana shuncha barakot, rahmat yog'adi. Salovatni ko'proq aytamiz. Nima uchun azizlar? Chunki salovat ko'p aytishligimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qiladi. Arablarda bir odat bor ekan, men Arabistonda safarida ko'rganman. Bir marta emas, bir nechta joyda shu narsani guvohi bo'lganman. Agar ikkita arab aytaylik, yo'lda bir mashinasi bir-biriga turtilib ketadimi? Yoki ba'zi bir munozara bo'lib tortishib qoladimi? Shu holatda urushib ketsa, o'rtada ajratayotgan odam "Ey, unday qilmang, bizda ajratganimiz shunaqa deymiz, ey qo'yinglar endi, unday qilmanglar, uyat bo'ladi, ayb bo'ladi" deb ajratamiz. Lekin ular buna qilmas ekan. Ikkalalarini ajratayotganda solli ala Muhammad deb ajratar ekan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ismini eshitgan odam salovat aytmay iloji yo'q. Haligilar baqiryapti, ikkitasi urushyapti, bir-birini haqorat qilib urushyapti, bittasi oldiga kirdi, solli ala Muhammad dedi. Nariga eshitgan odam Allohumma solli ala Muhammad deyapti. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga araz qila olmaydi-ku. Ismlarini eshitishiga Allohumma solli ala deb aytishiga odamda jahli tushar ekan azizlar. Qarang salovatni. Shuning uchun bizi xalqimizda buni maqol qilib o'tgan ishga salovat deydi. Bir narsadan xafa bo'lib ketsangiz, eskilar aytadiki, kattalarimiz bo'pti, xafa bo'lmang, o'tgan ishga salovat. Ya'ni salovat aytsangiz inson sovur ekan. Jahlingiz chiqib ketganda, bir narsadan juda g'azablanib ketganda buni bir sinab ko'ringda. Juda ham jahl bo'lib ketganda Allohumma solli ala sayyidina Muhammad deng, shu zahoti jahlingiz ketadi. Bir ajib bir xislat bor ekan. O'shuning uchun men ko'rdim arablarda 3 marta, 4 marta shu ajratishda solli ala Muhammad, solli ala Muhammad deb ikki tomonga aytuvdi, hali aytib to'xtab qoldi urushlardan. Malish deb bir-biriga kechirim so'rab ketishganini men ko'rdim. Keyin o'ylab qarab surishtirsam, bilsam mana shu juda bir ajib odat ekan. Nima uchun? Chunki o'sha salovat aytganda insonda ham jahldan tushar ekan. Salovat aytganda muhabbati ziyoda bo'lar ekan. Salovat aytganda unga muhabbat va sadoqat ziyoda bo'lar ekan. Rivoyatlarda aytadi, bir ulug'lardan, ulug' zotlardan birlari Ka'batullohni tavof qilib tursa, yursa, bir yigit, bir yosh yigit Ka'bani aylanayotib to'xtamasdan salovat aytayapti ekan. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala ali sayyidina Muhammad. Nima qilsa, yursa, tursa faqat salovat aytaverar ekan. Saida ham salovat aytaverar ekan, boshqa joyda ham. Haligi zot, shayx, ulug' zot hali yigitni chaqirib, "Sen boshqa duo bilmaysanmi?" debdi. Ko'pincha o'zi har birini duolari bor, bilasiz. Robbana atina fid dunya hasanana aytiladi. Saida ham aytiladigan duolar, lekin faqat u salovat aytar ekan. Keyin haligi yigit aytibdiki, "Men tavofni qilib olgandan keyin sizga aytib beray." Tavof qilib bo'lgandan keyin bilaman boshqa duolarni. Lekin men bir voqeani guvohi bo'ldim. Aslida hajga otam bilan birga kelyotgandim. Otam birga edilar. Bir joyga kelganda otam betob bo'lib qoldilar. Kechqurunda otam qazo qilib dunyodan o'tib qoldilar. Boshlarda yig'lab o'tirdim, yaxshi niyat bilan ota bola hajga kelgan edik. Bir payt yarim tunda qarasam, "Xoh ishoning, xoh ishonmang" deydi hali yigit aytayapti. Otamning yuzi shu qadar xunuklashib ketdiki, shu qadar odamlar ko'rsa qo'rqadigan bir darajaga kelib qoldi. Odam ko'rsa qo'rqib ketadigan holatga aylanib qoldi yuzlari. Shunday bir g'alati bo'lib ketdi, bir maxluqqa aylangandek bo'lib ketdi. Qo'rqib ketdim, xijolat bo'ldim. Nima qilaman endi? Ertaman otamni dafn qilishlikda yuvib kafanlashga
odamlarni chaqirsam yana noqulay, kechqurun bir narsa qilib eplab o'zim ko'mamanmi deb dedi, juda xijolat bo'lib qoldim dedi. Otamni bunaqa holatda ko'rib. Otamni yuzini berkitib qo'yib, yig'lab uxlab qopman dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kelibdilar dedi. Kelib, "Nimaga yig'layapsan? Nima bo'ldi?" deb so'radi dedi tushida. Bilasizlarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam kimni tushiga kirsa, bu haq tush bo'ladi. Çünkü şeytan Peygamberimiz Aleyhisselam'ın görünüşüne girer olmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özleri aytganlar. Kimdi ben tüşüge girsem, demeyim ya hakikatte girip ben. Çünkü şeytan beni tüşümge girer olmuyor deyirler. Haliki tüşülere girip Peygamberimiz Aleyhisselam aldığı gelip hali yigitke ne yığılı yapsan dese, karası durupdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Otam şunaka yüzü şunca hunik bop gitti. Judayam xijolatman, endi hozir odamlarga nima deyman deb yig'lab o'tiribman degan ekan, yuzini och debdi. Yuzini ochgan ekan, qo'llari bilan silab qo'ygan ekanlar. 15 kundek oydek charog'on bo'lib ketibdi. Haligi yigit hayron bo'lib, buni siri nimada degan ekan, oting juda odamlarni ko'p g'ibat ig'vo qiladigan edi. Ko'p gunohkor, ko'p gunohlar qilgan edi. Lekin bitta jihati bor ediki, otingdaqa menga ko'p salovat aytadigan yo'q edi. Menga otingdaqa boshqa salovat ko'p aytadigan yo'q, shuning uchun debdilar. Hatto shafoat qildilar-da, bunday qilaychik bu dunyoda. Hali yigit aytayaptiki, mana shunaqa deb ketdilar, uyg'onib ketdim, cho'chib uyg'ondim. Otamning yuzini otsam, otam haqiqatda ham chiroyli bo'lib qolgan ekan. Shundan beri mana og'zimdan salovat tushmayapti degan ekanlar. Haqiqatda ham azizlar, ko'proq salovat aytishimiz kerak. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Eng zo'r salovat mana shu namozdagi salovatimiz. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Mana va Allohumma solli ala Muhammad kama sollaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim. Bor o'shini aytamiz. Allohumma barik ala Muhammad va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Mana shu salovatni Rasulimiz alayhisalom ko'p tavsiya qilganligi uchun namozda ham o'qiymiz-da. Ko'p aytaverish kerak, salovatni ko'p aytishimiz kerak va mana shu salovat aytishlik bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilishimiz kerak. Muhabbat azizlar, iymonimizni komilligini bir belgisi. Bu zarur narsa, chunki payg'ambarimiz alayhi salat va sallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va waladihi va min jami'in nas deganlar. Sizlar mana ota-onangizdan ham ko'ra shirindan shakar farzandlaringizdan ham ko'ra butun insoniyatdan ko'ra ko'proq sevmas ekansiz, iymoningiz mukammal bo'lmaydi deganlar. Shunaqa darajada sevish kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga oddiygina muhabbat qilib bo'lmaydi. Muhabbat degani nima degani? U zotni ko'rsatmasiga muvofiq hayot kechirish degan. Agarki biz payg'ambarimiz alayhi salomni aytganidagi yashaydigan bo'lsak, u zotni ko'rsatmasidaqa yashayapman deydigan bo'lsak, bugunlik kunda birortamizni darvozamizda qulib bo'lmaslik kerak edi azizlar. Birortamizda bir-birimizni shonimizga g'ibat ixvo bo'lmaslik kerak edi. Birortamiz bitta katta yoshlik odamga behurmatlik qilmasligimiz kerak edi, chunki Rasulimiz alayhisalom hamma narsaga aytib qo'ydilar. Faqatgina afsuski, biz tilimizda sevaman deb qo'yishligimiz uchun biz ko'p muammolarga duchor bo'lyapmiz. Aytganlarini hayotga tatbiq qilishni o'rganishimiz kerak. Ana o'shanda biz haqiqiy muhabbat qilgan bo'lamiz.